профессор Кочкарбай. Assalomu alaykum, Registon kanalini kuzatib borayotgan barcha-barchaga. Men o'sha professor Qo'chqorvoyman. O'qib o'rgangan bilimlarimni sizlar bilan baham ko'rishda davom etaman. Professor Qo'chqorvoy. Ayrim insonlar xotirjam holatda, tabiat qo'ynida dam olayotgan bir paytda boshqalarni chivin talab ketishadi. Ha, bunday holatlar nafaqat insonlarda, balki hayvonlarda ham sodir bo'ladi. Xo'sh, chivinlar nima uchun hammaga har xil muomala qiladi? Bugun ayrim insonlarni nima uchun ko'proq chivin chaqishi haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Ba'zilar chivinlarning chaqishiga sabab deb qoni shirin iborasini qo'llaydilar. Ammo tadqiqotlarning ko'rsatishicha, chivinlarning ma'lum bir odamlarga nisbatan ko'proq yopishishi shunchaki uydirma emas ekan. Ha. Hasharotlar modaning ashaddiy ishqibozlari bo'lishadi va ma'lum bir rangdagi libosni ko'rgan paytda uning yoniga o'qday uchib borishadi. Albatta bu hazil edi. Ammo chivinlar ko'proq to'q rangli libos kiygan insonlarni chaqishi turgan gap. Yana shuningdek, faol harakatda bo'lgan va chivinlarni qo'llari bilan haydashga urinayotgan insonlar ularni ko'proq jalb qilar ekanlar. Chivinlar insonga uning tana haroratiga qarab yaqinlashishadi. Ular juda ham sezgir bo'lib, inson tanasi haroratining kichik o'zgarishlarini ham darrov payqaydi. Shuning uchun ham homilador ayollar bu borada ehtiyotkor bo'lishlari kerak. Sababi ularning tana haroratlari me'yoridan yuqori bo'ladida. Ha, shunday. Chivinlar 50 metr masofadan turib karbonat angidrid gazini ajrata oladi. Insonlar nafas chiqarish paytida aynan mana shu gaz bilan chivinlarni jalb qilishadi. Chivinlarning xirapashcha kabi yopishishiga 85% holatlarda teri sifatlari sabab bo'lar ekan. Hamisha oq libosda yursangiz ham, sekin nafas olsangiz ham, teringiz terlashga moyil bo'lsa, hasharotlar hujumiga tayyorlanavering. Ha, mana shunaqa. Professor Qo'chqorvoy. Hech biringiz chivinlar hujumiga uchramasligingizni tilab, sizlar bilan xayrlashamiz. Registon kanali orqali uchrashguncha omon bo'ling ey deb qoluvchi professor Qo'chqorvoy. Professor Qo'chqorvoy.